assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar hurmatli Paradise a'zolari sizlar bilan bugun 8 sinf o'zbekiston tarixi darsligining 12 mavzusini o'rganib chiqamiz buxoro xonligining tashqi siyosati dastavval buxoro va rossiya munosabatlari haqida gaplashamiz buxoro xonligining rossiya bilan munosabatlari 16 asrning 2 yarmidan rivojlanib boshlagan ya'ni 16 asrning 2 yarmi bu bir ming besh yuz elliginchi yildan bir ming olti yuzinchi yilgacha bo'lgan davr tushuniladi o'n oltinchi asrning ikkinchi yarmida rivojlana boshlagan buxoro rossiya munosabatlari bu davrda buxoro xoni abdullaxon ikki rossiya bilan savdo aloqalarini yaxshilashga harakat qilgan hukmdor hisoblanadi chunki o'sha davrda rossiya podshosi ivan grozniy davrida rossiya juda ham qudratli davlatga aylangan edi misol uchun rossiya qozon xonligini bir ming besh yuz ellik ikkinchi yilda hojitarxon xonligini bir ming besh yuz ellik oltinchi yilda bosib olgan edi va shuningdek volga bo'ylari va g'arbiy sibir hududlari ham rossiya tomonidan bosib olingan edi shuning uchun ham munosabatlarni yaxshilashga harakat qilgan buxoro xon abdulla xon ikki rossiyaning bosib olgan volga atrofidagi viloyatlarda savdo sotiq qilish uchun buxoro savdogarlari uchun bu hududlar juda -si ham qulay hisoblangan shu maqsadda bir ming besh yuz ellik yetti ellik sakkizinchi yillarda buxoro xonligidan moskvaga elchi yuboriladi quyidagi rasmda ham ko'rishimiz mumkin bu rossiya podshosi ivan grozniyning rasmi hisoblanadi rossiya ham buxoro bilan savdo sotiqni rivojlantirishda manfaatdor hisoblangan chunki rossiya tovarlari sotish uchun juda qulay edi o'rta osiyo va bundan tashqari ikkinchidan hindistonga chiqish maqsadi ham hisobga olingan buxoro orqali bir ming besh yuz ellik beshinchi yilda diqqat qilamiz moskvada ingliz rus iqtisodiy aloqalari rivojiga xizmat qiladigan moskva kompaniyasi tashkil topadi ingliz va ruslar bilan hamkorlikda moskva kompaniyasi tashkil topgan bir ming besh yuz ellik beshinchi yilda bir ming besh yuz ellik sakkizinchi yilda kompaniya rossiya orqali sharqqa yo'l ochish maqsadida o'zining elchisi inglizlardan bo'lgan antoni jenkinsonni buxoroga yuboradi elchi abdullaxon ikki tomonidan iltifot bilan qabul qilingan antoni jenkinson elchiligi natijasida buxoro rossiya o'rtasida yaxshi savdo aloqalari yo'lga qo'yilgan rossiya bilan buxoro munosabatlarida ashtarxon ya'ni ikkinchi nomi astraxan deyiladi astraxan orqali buxoro fuqarolarining makka shahriga haj safariga borish masalasi ham muhim o'rin tutgan chunki xuroson orqali haj safariga borishdagi eng qulay yo'l eron safaviylari nazoratiga o'tib qolgan edi biz bilamiz eron safaviylari abdulloh ya'ni shayboniylar bilan asosiy raqib hisoblangan safaviylar shuning uchun ham bu yo'l xatarli hisoblangan haj safariga astraxan ya'ni ashtarxon orqali borish masalasini hal qilish buxoro xonligini usmonli davlati bilan birgalikda harakat qilishga chaqirgan birgalikda harakat qilishga qaror qilgan buxoro usmonli davlati bilan chunki usmonli davlati ham biz bilamiz bular musulmon hisoblanadi o'n oltinchi asrda yevropaliklar tomonidan dengiz savdo yo'lining ochilishi buyuk ipak yo'lining ahamiyatini pasaytirdi shuning uchun ham usmonlilar davlati quruqlikdagi yo'llarga ya'ni astraxan orqali o'tadigan yo'lga nazorat yo'lni o'z nazoratida saqlab qolishga harakat qilganlar shuning uchun ular rossiyaga qarshi harbiy harakat boshlashga qaror qilgan usmonli sultoni buni haj safari yo'lini ochish uchun harakat deb e'lon qilgan bir ming besh yuz oltmish to'qqizinchi yilda rossiya va usmonli davlati o'rtasida urush boshlandi qo'shimcha ma'lumot o'rninida aytib o'tmoqchiman usmonli davlati bu hozirgi kichik osiyo yarim orolida joylashgan turkiya davlati hisoblanadi turkiya davlati hududini boshqargan sulola usmonliylar sulolasi deb ataladi usmonli turklar deb rossiya va usmonliylar o'rtasida urush bir ming besh yuz oltmish to'qqizinchi yilda bo'lib o'tdi haj safar yo'lini ochish uchun harakat deb nomlangan bu urushda usmon davlati yengilgan shunday bo'lsada sulton rossiyadan haj safar yo'lini ochishni talab qilishda davom etdi oxir oh, oqibat rossiya bir ming besh yuz yetmish ikkinchi yilda astraxandan hajga boradigan yo'lni ochishga qaror qildi va ochdi oradan uch yil o'tib ya'ni urushdan jangdan so'ng uch yil o'tib bir ming besh yuz yetmish ikkinchi yilda rossiya buxoro manfaatlari sibirda ham to'qnashdi chunki janubi g'arbiy sibir ham shaybon ulusi tarkibiga kirgan shayboniylarga qarashli hudud hisoblangan bir ming besh yuz oltmish uchinchi yilda abdullaxon ikkining harbiy yordami bilan shayboniy ko'chimxon sibir xonligi taxtini egallagan bir ming besh yuz sakson birinchi yilda rossiya sibir xonligiga qarshi yermak boshchiligida qo'shin yuboradi dastlab u g'alaba qozonadi lekin bir ming besh yuz sakson to'rtinchi yilda mag'lubiyatga uchrab yermak halok bo'ladi abdullaxon ikki o'z davlatidagi ichki nizolarni bartaraf etish bilan band bo'lganligi uchun ko'chimxonga keyinchalik yordam bera olmagan shundan so'ng bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda rossiya va sibir xonligi o'rtasidagi hal qiluvchi jangda rus qo'shini g'alaba qozonadi va sibir qo'lga kiritiladi buning ustiga ustak bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda abdullaxon ikki va ko'chimxon vafot etadi buxoro xonligining sibirdagi siyosiy ta'siri butunlay yo'qqa chiqadi ya'ni buxoro shayboniylar sibirni qo'ldan boy beradi rossiya tortib oladi lekin savdo sotiq ishlari davom etgan o'n yettinchi asrda rossiyada markazlashgan davlat tashkil topa boshlaydi o'n yettinchi asr oxiriga kelganda rossiya yevropaning qudratli davlatlaridan biriga aylangan rossiya bir ming olti yuz yigirmanchi yildan bir ming olti yuz yetmish beshinchi yilgacha ya'ni ellik besh yil davomida o'rta osiyo xonliklariga to'rt marta elchilarni yuborgan bir ming olti yuz yigirmanchi yildan bir ming olti yuz yetmish beshinchi yilgacha misol uchun o'n yettinchi asrda o'rta osiyo va rossiya o'rtasida savdoda tovar ayirboshlash yuz ming rublni tashkil etgan bir ming olti yuz yigirmanchi yilda buxoroga yuborilgan rossiya elchisi xoxlovga buxoro xonligining tashqi siyosiy ahvoli to'g'risida ma'lumot to'plash birinchidan ikkinchidan rossiya kuch qudratiga xonni ishontirish buxoro xonligi qurolli kuchlari xonlikning xazinasi ahvolini batafsil o'rganish buxoro xiva munosabatlari masalalarini tahlil qilib chiqish kabi vazifalar ham yuklatilgan xohlov esa o'ziga yuklatilgan vazifalarni muvaffaqiyatli bajarib qimmatli ma'lumotlar to'plagan o'n sakkizinchi asrda buxoro va rossiya o'rtasidagi munosabatlarda yangi davr boshlandi buxoro bilan rossiya o'rtasida bu davrda savdo sotiq aloqalarida kamsitish siyosati yuritila boshlandi misol uchun buxoro savdogarlari uchun boj to'lovi oshirildi pyotr bir rossiya podshosi pyotr bir buxoroni siyosiy jihatdan rossiyaga teng davlatlar emas deb hisoblagan va unga ta'ziq o'tkazishni boshlagan shu maqsadda pyotr bir bir ming yetti yuz o'n sakkizinchi yilda irtish daryosi sohilda yettita qo'rg'ondan iborat bo'lgan bul, semipalatinsk shahrini qurdirdi bu esa buxoroni tashvishga solib qo'ydi bundan hadiksiragan buxoroxoni fayzxon rossiyaga elchi yuboradi u o'z maktubida buxoroga rossiya elchisini yuborilishini ham so'ragan bunga javoban rossiya hukumati bir ming yetti yuz yigirma birinchi yili floriyo benevenini elchi qilib jo'natadi buxoroga bir ming yetti yuz yigirma birinchi yilda floriyo beneviniga quyidagi vazifalar yuklatilgan diqqat qilamiz o'rta osiyoga olib boriladigan suv va quruqlik yo'llarini o'rganish rus savdosini kengaytirish imkoniyatlarini aniqlash buxoro xonini rossiya bilan ittifoq tuzishga ko'ndirish xonga rus gvardiyachilarini taklif qilish qayerda qancha oltin konlari borligini aniqlab ularni xaritaga tushirish xonlikdagi qal'alar va qo'shinning ahvolini o'rganish hamda xonlikning ichki ahvolini eron xiva va usmonli davlati bilan o'zaro munosabatlarni o'rganish vazifalari ham yuklatiladi asosiy vazifalar floriya beneviniga diqqat qilamiz floriya benevini bir ming yetti yuz yigirma birinchi yildan boshlab bir ming yetti yuz yigirma beshinchi yilgacha ya'ni buxoroda uch yarim yil turib qimmatli ma'lumotlar to'plab bir ming yetti yuz yigirma beshinchi yilda peterburgga qaytib ketadi peotr bir yurtimizni bosib ola olmagan, lekin uning davrida emas vorislari davrida amalga oshirilgan yurtimizni bosib olish endi buxoro va eron munosabatlariga to'xtalamiz buxoro va eron manfaatlari to'qnashgan asosiy hudud bu xiroson hisoblangan chunki xuroson savdo ijtimoiy iqtisodiy va harbiy siyosiy jihatdan buxoro xonligi eron va hindiston yo'nalishidagi o'ziga xos darvoza vazifasini ham o'tagan xuroson xurosonni nazorat qilish masalasida shayboniylar va safaviylar o'rtasida kurash avjiga chiqqan chunki eronda safaviylar sulolasi hukmronlik qilar edi buxoroda esa shayboniylar shayboniylardan muhammad shayboniyxon ubaydullaxon va abdullaxon ikki hukmronligi davrida shayboniylar ustunlik qilganlar misol uchun abdullaxon ikki xurosonning marf nishopur va mashhad kabi shaharlarini bosib olgan abdullaxon ikki eronga qarshi kurashda usmonli davlati bilan ittifoq tuzishga harakat qilgan lekin buning bu maqsadga erisha olmagan oxir oqibat eron xurosonni moronnahrdan ajratib tashlashga muvaffaq bo'lgan masalan ashtarxoniylar davrida eron bilan munosabatlar keskinligicha qolgan bir ming yetti yuz qirqinchi yilda eron buxoro xonligini qaram davlatga aylantirishga erishgan qo'shimcha ma'lumot tarzida aytib o'tmoqchiman bir ming yetti yuz qirqinchi yilda eron buxoro xonligiga amudaryodan kechib o'tib nodir shoh boshchiligida bostirib kirgan va buxoroni vaqtincha qaram davlatga aylantirgan endi buxoro xiva munosabatlariga to'xtalamiz buxor e buxoro xiva deb de, buxoro hindiston munosabatlariga to'xtalamiz hindistonda biz bilamizki bu paytda boburiylar sulolasi o'rnatilgan edi boburiylar hukmronligi o'rnatilgan edi zahriddin muhammad bobur asos solgan edi boburiylar sulolasiga hindistonda o'sha davrda o'sha davrda bobur va ko'chkunchi xonlar bir biri bilan hindiston va buxoro munosabatlarini yo'lga qo'ygan hukmdorlar hisoblanadi bobur va ko'chkunchi xonlar aynan o'sha ko'chkunchi xon hukmronligi davrida buxoro xonligi boburiylar davlatini tan olgan va savdo elchilik munosabatlari yo'lga qo'yilgan buxorodan ko'chkunchi xon elchi jo'natadi boburga bobur mirzoga hindistonga bobur mirzoga elchi morin nahrning mayiz va o'riklarini va qimmat va baho sovg'a salomlar bilan birgalikda ikki yuzta yaxshi ot ham olib keladi bobur xon buxoroga elchilar yuborib turgan ikki o'rtada munosabatlar ancha yaxshilangan misol uchun abdullaxon ikki davrida safaviylarga qarshi kurashda boburiylar bilan birga harakat qilishga intilgan abdullaxon ikki shuning uchun abdullaxon ikki bu paytda boburning boburiylardan akbar shoh shoh hisoblangan abdullaxon ikki akbarshoh huzuriga bir necha marta elchi yuboradi abdullaxon ikki akbarshohga eronni o'zaro taqsimlab olishni taklif qiladi lekin akbarshoh bunga rozi bo'lmagan chunki akbarshoh akbarshoh fuqarolari har xil dinlarga diniy yo'nalishlarga e'tiqod qilib qiluvchi aholi hisoblangan turli millat va dinga e'tiqod qiluvchi aholi hisoblangan va diniy bag'rikenglik davlat darajasiga ko'tarilgan edi akbarshoh davrida va ikkinchidan eron bilan u yaxshi munosabatda ham bo'lgan shuning uchun ham akbar shoh abdullaxon ning bu taklifini rad etgan bir ming besh yuz sakson oltinchi yilda esa akbar shoh abdullaxon ikkiga maktub yo'llaydi bu maktubida usmonli davlati eronning bir qismini bosib olganligidan tashvishlanayotganligini yozgan va abdullaxon ikkiga akbar shoh buxoro va hindiston birgalikda eronga yordam ko'rsatish zarurligini aytib o'tgan lekin eron safaviylari shayboniylarning asosiy raqibi hisoblanganligi uchun abdullaxon ikki akbar shohning taklifiga rozi bo'lmagan keyingi hukmdorlar boburiylardan shohjahon va avran olamgirlar hukmronligi davrida ham ashsarxoniylar bilan savdo sotiq aloqalari davom etgan hurmatli tinglovchilar mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi mavzuning asosiy joylarini takrorlab chiqaman diqqat qilamiz demak boshlaymiz buxoro xonligining rossiya bilan munosabati o'n oltinchi asrning ikkinchi yarmidan rivojlana boshlagan xususan abdullaxon ikki davrida bu paytda rossiya podshosi ivan grozniy hisoblanadi ivan grozniy davrida rossiya qozon xonligini bir ming besh yuz ellik ikkinchi yil hojitarxon xonligini bir ming besh yuz ellik oltinchi yil va volga bo'ylari va g'arbiy sibir hududlarini rossiya bosib olgan buxorodan moskvaga bir ming besh yuz ellik yetti ellik sakkizinchi yillarda elchi yuborilgan buxorodan moskvaga abdullaxon ikki davrida moskvada bir ming besh yuz ellik beshinchi yilda ingliz rus iqtisodiy aloqalar rivojiga xizmat qiluvchi moskva kompaniyasi tashkil etilgan bu kompaniya uch yil o'tib bir ming besh yuz ellik sakkizinchi yilda sharqqa yo'l ochish uchun o'z elchisi antoni jenkinsonni buxoroga yuborgan bu antoni jenkinson elchiligi natijasida buxoro rossiya o'rtasida munosabatlar yo'lga qo'yilgan rossiya buxoro munosabatlarida asosiy manfaatlar to'qnashgan yana bir hudud astraxan ya'ni ashtarxon hisoblangan chunki buxoro xonligi fuqarolari makka shahriga haj safariga borish masalasi haj astraxan rossiya qo'l ostida edi shuning uchun Usmonli davlati astraxanni rossiyadan qaytarib olish uchun rossiyaga qarshi Usmonlilar urush boshlaydi bu urush 1569 yil bo'lib o'tgan rossiya usmon davlat o'rtasidagi urush usmoni davlati mag'lub bo'lgan bir ming besh yuz yetmish ikkinchi yilda rossiya astraxanni astraxan yo'lini ochib qo'ygan bir ming besh yuz oltmish uchinchi yilda abdullaxon ikkining yordami bilan shayboniy ko'chimxon sibir xonligi taxtini egalladi bir ming besh yuz sakson birinchi yilda rossiya sibir xonligiga qarshi yermak boshchiligida qo'shin jo'natdi bir ming besh yuz sakson to'rtinchi yilda u mag'lub bo'lib halok bo'ldi yermak uch yil o'tib sibir va rossiya o'rtasida hal qiluvchi jang bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda bo'lib o'tgan va ruslar g'alaba qozongan o'sha yili bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda abdullaxon ikki va ko'chimxonlar vafot etgan va sibir qo'ldan ketgan rossiya Ras va buxoro o'rtasida bir ming olti yuz yigirmanchi yildan bir ming olti yuz yetmish beshinchi yilgacha xonlik o'rta osiyo xonliklariga to'rt marta elchilarni yuborgan rossiya o'n yettinchi asrda tovar ayirboshlash boshlash miqdori yuz ming rublni tashkil etgan bir ming olti yuz yigirmanchi yilda buxoroga yuborilgan rossiya elchisi xohlof hisoblanadi rossiyani siyosiy e, buxoroni siyosiy jihatdan rossiyaga teng emas deb hisoblagan rossiya podshosi petr bir hisoblanadi bir ming yetti yuz o'n sakkizinchi yilda irtich daryosi sohilda yetti qo'rg'ondan iborat semipalatinsk shahrini qurdirgan petr bir o'sha payt buxoro xoni abul fayzxon hisoblangan 1721 ming yetti yuz yigirma birinchi yil rossiya floriya benevenini elchi qilib buxoroga jo'natadi va bir qancha vazifalar topshirilgan floriya beneveni buxoroda uch yarim yil turib bir ming yetti yuz yigirma beshinchi yilda peterburgga qaytib ketadi buxoro va eron o'rtasidagi asosiy talash hudud bu xiroson hisoblangan shayboniylardan muhammad shayboniyxon ubaydullaxon va abdullaxon ikki hukmronligi davrida shayboniylar ustunlik qilganlar abdullaxon ikki xirosonning marv nishopir mashhad kabi shaharlarini bosib olgan ashtarxoniylar davrida eron bilan munosabatlar yomonlashgan va bir ming yetti yuz qirqinchi yilda eron buxoro xonligini qaram davlatga aylantirgan nodir shoh boshchiligida hindiston bilan munosabatlarga keladigan bo'lsak bobur va ko'chkunchixonlar boshlab bergan hindiston va shaybonlar o'rtasidagi aloqalarni va ko'chkinchixon davrida buxoro xonligi boburiylar davlatini tan olgan abdullaxon ikki esa safaviylarga qarshi kurashda boburiylar bilan yaqinlashishga intilib boburiylardan bo'lgan boburiyzoda akbar shoh huzuriga bir necha marta elchi yuborgan va eronni taqsimlab olishni taklif qilgan akbar shoh bunga rozi bo'lmagan bir ming besh yuz sakson oltinchi yilda esa akbar shoh abdullaxon ikkiga eronga yordam berish masalasida xat yozgan lekin buni ham abdullaxon ikka rad etgan hurmatli tinglovchilar mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz